Hammaga assalomu alaykum, hurmatli obunachilar, uzoq yaqindan ko'rayotganlar. Bu O'zbekistonda aeroportida, Toshkentda bo'lgan voqea. Bir singlimiz Koreyadan kelayotgan ekan. Singlimizga hamma nima emas, o'sha yo'ldagilar, nima deydi, таможня da, aeroport ishlagan xodimlar emas, bittasi yomon muomala qilibdi-da. Bu birinchi случай emas. Menga nechta tanishlar bor, o'sha O'zbekistonga ketganda bezib ketamiz deydi, aeroportdan qo'nganda deydi. Shu darajada deydi, yetkazadiki deydi, o'zingni o'zing o'ldirishga tayyor turasan deydi. Rossiyada yo Yevropada yursang, yo masalan Koreyada yursang, yana qayerqa immigrant bo'lamiz. Ana shu yoqqa borsang, muomala ko'rmaysan bu darajada yomon. Даже Rossiyada ham millatparazlar bor, ulardan ham bunchalik muomala ko'rmaysan. Shu именно o'zingni vataningga borganingda senga bo'g'ishadi, xuddi sen haligi bir jinoyat qilib kelgandek muomala qilishadi senga. Endi bu yerda gapirma, qo'y, endi hali negativ gapirma deysanu, haligi ilojing yo'qda, gapirasan. Nimaga bu aholiga bu darajada yomon muomala? Nima sabab? Qachongacha bu davom etadi? Qara, u bolasi bilan kelibdi. O'sha oddiy bir nimada, qiz, kelin. Kosmetikasini tekshirib, buni tekshirib, men psixologiya o'qiganman, o'qigan bo'lsang, xodim sen обязан. Bu xalq davlatga pul to'laydi. Davlatni boqayotgan xalqniki bu. Hamma yoq xalqni mulkida kerak bo'lsa. Bu darajada bunaqa ozorlash noto'g'ri bu. Oddiy bir kelin ekan. Kattalar, bir sal qarab qo'ysanglar, qani bu Abror Muxtorali постоянно chiqib, biz manaqamiz, biz oqimiz, biz ko'kmiz deysan. Gapirmaysanmi chiqib? Xalqaro aeroportida turibman. Kutib olish zalidagi tekshiruvchilardan, aynan bagaj tekshiruvchilarini ba'zi birlarini muomalasidan umuman rozi emasman. Xizmati u tekshirsin, mayli, hech narsa demayman, lekin qo'limda bola bilan turibman. Manga mana bunaqa qilib muomala qilyapti-da. Kim u, kim? Nimaga xalqqa bunaqa muomala qiladi? Nimaga qaysidir davlatdan kirib kelishimiz bilan mana bitimizga kelish kerak bizni? Videoni aeroport oldida davom ettira olmadim. Sababi qaltirab hozir zo'rg'a xonamga, гостиница mga yetib kelib oldim. Bola bilan turibman. Hammasini bir boshdan tushuntirib berishni xohlayman. Iltimos qilamanki, e'tibor berilishini xohlayman bu narsaga. Asosan man Koreyadan kelsam, sovg'a salomga Koreyadan kosmetika olib kelinadi uydagilarimga, yaqinlarimga. Man ikkita bagaj bilan keldim. Biznes klassda 32 kilolikdan ikkita bagajga ruxsat bor edi. Bitta bagajim 32 kilo, bitta bagajim 25 kilo. Hech qanaqa qizil lenta bilan chiqqani yo'q, lekin mani aybim, manimcha, bu mani shaxsiy fikrim, borib o'sha tekshiruvchilardan man ИМЕЙКА ni qayerda qildiriladi deb so'ragandim. И сразу manga bagajingizni olib bu yoqqa o'ting dan muomalasi mana shunaqadan boshlandi. Именно bitta inson, man hammani gapirmayapman, ismini bilmayman, o'zini tanimayman, bitta inson shunaqa xunuk muomala qildi. Qo'limda bola bilanman, manga shunisi ko'proq alam qildi. Mani bolamni salkam bir haftadan beri mazasi yo'q edi o'zi. Koreyada ham isitma chiqib tushib, chiqib tushib, qiynalib kelgandimda yo'ldan. Bagajimni olib keldim, u ham mayli. Lentaga qo'yishdan oldin tekshirasizlarmi desam, ha, tekshiramiz dedi. Man bola bilan lentaga qo'yib bera olmayman desam, ha, endi biz yordam beramizda. Nimaga bunaqa muomala? Mayli, bagajimni tekshirdi, ichida kosmetika bor, man o'zim aytib turibman. Ichida kiyim kechak, o'zimni shaxsiy narsalarim va sovg'a salomlar, ya'ni kosmetika bor deb o'zim aytib turibman. Kosmetikani bir sotish uchun yo boshqa narsaga olib kelganim yo'q. Sotgan taqdirimda ham man обычный o'sha Koreyadan turib jo'natishim mumkin. Manga zarur emas bola bilan kosmetika olib kelib sotish. Manga shtrafi bor, mumkin emas dedilar. Olib qoling dedim. Man hech qanaqa to'lov qilmayman, olib qoling dedim. И eng ustida kofe bor, bitta pachkali pachkali kofe. O'shani bitta korobkadagini ochib, o'zimga olib kelganman ichish uchun Koreyadan. So'raganlarida bitta korobkani ochib sovordim desam, bu bitta korobka emas, manga ishimni o'rgatmang. Fuqaroga chiroyli muomala qilmaydi. Man sizga yolg'on gapirmayapman. Xohlasangiz, hozir internetdan o'sha korobkasini topamiz, штук i qancha bo'lishini topamiz, и sanab hisob kitob qilamiz desam, hisob kitob qilsak, xullas manga типа man qarzdor bo'lib chiqadigandek gapiryaptilar. Aynan bunaqa demadilar, lekin shunaqa muomala qilyaptilar. Hech narsani olib qolmadilar, hech narsaga shtraf yozib bermadilar, lekin qo'limda bola bilan turibman, manga kelib aytyaptilar, asabim buzyapsiz aka mani desam, mani vazifam shu. Sizni asabingizni buzsam, psixologiyaga o'qiganmiz biz deydi. Sizni asabingizni buzsam, asabingiz buzilganda hamma haqiqatlarni aytasiz deydi. Man nima, O'zbekistonga taqiqlangan shunchalik muhim bir narsa olib keldimmi? Bir narsani qonunni buzib turib, yo'q, man qilmadim deb yolg'on gapiryapmanmi? Mani asabimni buzib turib haqiqatni bilmoqchi bo'ladi. Muomalasiga ahamiyat beringlar, iltimos, hech kimni haqqi yo'q yo'ldan bola bilan qiynab kelgan onani bunaqa qiynashga.